Sizlar bilan Chilonzor filialimizdagi 149 ming so'mlik сапожка larni ko'rib chiqamiz, qizlar. Qaranglar, qanaqa zo'r modellarimiz. Mana buni qaranglar. Uchini qaranglar, xuddi anavi suv sepib qo'yilganga o'xshab yaltillaydi. Вообще chiroyli, необычный. Qaranglar, issiq. 149 mingga qayerda bor? Aytinglar manga, qizlar, sizlar. Mana bunaqa variantlarimiz ham bor. Bunaqa variantlarimiz ham bor. Variantlar ko'p, qizlar. 43 gacha размер lari mana shu modellarimizni. Mana bularni qaranglar. Oh, o'ta go'zal, qizlar. Buning uchun mana bunaqa yarimtali varianti ham bor edi. Lekin orqasi ochiq varianti ham bor. Balandgina, bo'ylarni baland ko'rsatadi. Mana bu modellar nima deyapti, qizlar? Вообще chiroylimi? Maza qilib kiyasizlar olsanglar. Olish kerak, kiyib olish kerak. Bu yoqda 179 ming so'mlik скидка larimiz davom etyapti. 119 ming so'mlik скидка larimiz davom etyapti.